Navbatdagi lavha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda bir fuqaroning hayoti saqlab qolingani haqida so'z boradi. Erta tong Qo'yliq dehqon bozoriga yig'ilgan odamlarning g'alag'ovur va shovqin soroni bilan boshlandi. Buning sababi bozor yonida o'tgan katta kuchlanishli tok o'tkazuvchi metal qurilma yuqorisida bir odam o'zini pastga tashlamoqchi bo'lib turar edi. Kelganimizda odam yig'ilib olgan edi, haqiqatan ham tepada odam o'tirgan ekan. O'zini joniga qasd qilaman, o'zimni o'ldiraman, ketinglar, mana shunaqa har xil gaplarni, uydirma gaplarni gapirib, haqoratli gaplar ishlatgan bo'ldi. Tez fursatlarda Ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda tez tibbiy yordam brigadalari voqea joyiga yetib keldilar. Shunda bozor hududiga biriktirilgan profilaktika inspektori yuqoridagi odam bilan muloqotga kirishadi va yuqoriga ko'tarila boshlaydi. Muloqotga kirishmoqchi bo'lsa, u hech kim bilan gaplashmadi. Ham tepada o'zini o'tdan botga olib yurdi, o'zini tashiman dedi, o'ldiraman dedi. Xullas hech kim eshitmadi. Shunda 1 soat o'tdi, 2 soat o'tdi. Endi bu yerda odam joni endi xafosida qolganligi sababli endi o'ylab o'tirishga to'g'risi vaqt bo'lmadi, qolmadi. Boshida birinchi pog'ona chiqqanimda o'ziga aytib qo'ydim, "Ke, men bilan gaplash. Endi men bu yerda hududiy profilaktika inspektori bo'lganligi uchun o'zim ishonchga kirishga harakat qildim. U menga ko'ndi. Ko'ngandan foydalanish uchun men tezroq tepaga chiqishga harakat qildim. Tepaga chiqib oldim yoniga. MCS shu paytda men tepaga chiqib u bilan muloqotga kirishganimda MCS o'sha vaqtda o'zini narvonini yordam kuchi sifatida yubordi. Xo'sh, fuqaro nima uchun bunday ishga qo'l urdi? U rostdan ham o'z hayotiga qasd qilmoqchimidi? Men o'zim bilmayman. O'g'lilarga borganda o'zimga keldim. Yiz ham bilmaganman shu saat o'sha tepada yurganimni. Piano bola chiqyapti o'zi. Çıkıp olalım dedim. Lisesi de çöreği, lisesi de böyle çıkan mağazını çöreğim ben dedim. Şükür. Ne oldu diye de özümden bilmiyorum ben dedim. Balantlik 40 metr. Fukaro ise 30-32 metr çaması. Balantlikda o'zini pastga tashlamoqchi bo'lgan va shunday holatda tahlikali bir vaziyatda quyoshda qizib turgan metal konstruksiyaga tirmashib chiqish har kimni ham qo'lidan kelavermaydi. Profilaktika inspektori o'z vaqtida fuqaroga yordam ko'rsatib, tepaga chiqadi va u bilan zarur suhbatni olib borgach, aynan pastga o'zini tashlayman deb turgan inson hayotini saqlab qoladi. Taxminan 4,5 soat vaqt mobaynida yuqorida qolib ketgan fuqaroga shu joyning o'zida tez tibbiy yordam ko'rsatildi. Shaxsiga aniqlik kiritilib, psixolog ko'rigidan o'tkazildi. Mastlik insonni ne ko'yga solmaydi. Bu voqeada ham spirtli ichimlik ta'siridagi odamning nomut bo'lishiga bir baxya qoldi. Omadi bor ekan, oila a'zolarini, ikki nafar nabirasini yana ko'radigan bo'ldi.